Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz aka ukalar, mana bugun xudo xohlasa yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamizni Qo'shtepaga Rahmon akamizni xonadoniga o'rnashtirdik. Rossiyada turishib, safarda turishib zakaz berishgan edi. Xudo xohlasa joylarini o'lchab ketib, 20 kun, 1 oy davomida olib kelib o'rnatib beryapmiz bu darvozalarimizni. Endi sizlarga bu darvozalarimizni ma'lumot qilishdan oldin sizlarga iltimos qilamiz, juda ko'pchilik kanalimizga yangi bo'lganlar podpiska like tugmasini bosmasdan bizi kuzatib borishyapti. Sizlardan iltimos qilamiz, bitta like, bitta podpiska bosib qo'ysalaring, videolarimiz keng tarqalishiga yordam bergan bo'lasizlar. Endi bu darvozamiz sizlarga ma'lumot qilib beradigan bo'lsak, xohlasa stoykalarimiz 10ga 5 shviller bo'ldi. Общий 3 ta stoykasi shviller, tak qismi ham shviller bo'ldi. Bu darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 3.95, bo'yiga 3.70 bo'ldi. Tepasi alohida 55 santimetr joyi ochilmaydi, promoy bo'ldi. Darvozamiz qolgan joyi ochiladi, qolgan qismi. Endi darvozamiz materiali keladigan bo'lsak, 1.8lik, bir qavatli 1.8 pilisovoydan, profillarimiz 6ga 4, 1.5ligidan. Xohlasa polni materiallari qalin bo'ldi. Chaspaklarimiz ham 2-2lari ham polni qalindan. Endi zamoklarimizga keladigan bo'lsak, zamoklarimiz zubr zamok, xohlasa garantiya beramiz, zamoklarimizga xizmat qiladi. Mana ochilib yopilishlari hamma yo'g'i juda ham chiroyli chiqdi. Darvozamiz uruvinga o'rnashtirildi. Kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskalarimiz mokras va matvi kraska bo'ldi. Bu darvozamizni kraskasi obязательно xudo xolasa quyoshda ham, yog'ingarchilikda ham zang rangi o'zgarmaydi. Sababi kraskamizni gruntovkasi ham bor. Gruntovkasi ham urilgan, ustidan 3-4 sloy mokras balimiz, lakimiz ham bor, matvi lak ham sachilgan. Xohlasa tepasini ikkita arka qismini ochib berdik. Agar setka qilib ber desa setka qilib beramiz, yopib ber desa yopib beramiz. Endi darvozamiz bir qator ochib ko'rsatadigan bo'lsam, eshigimiz razmeri 85 santimetr ochiladi, eshigimiz razmeri. Darvozamiz ochilish qismi. Mana darvozamiz toshni uruvinga o'rnashtirildi. Uruvinga o'rnashtirilgan sababi darvozani qayerga olib kelib o'rnatadigan bo'lsak, toshni turadi-da. Uruvinga o'rnashtirilgandan keyin. Demasa yoki ichkariga oldiga ochilib ketib qoladigan bo'ladi. Endi hurmatli obunachilar, bu darvozamizni puliga keladigan bo'lsak, bu darvozamiz 1.8lik bo'ladigan bo'lsa, yollari, shviller, profillar 6ga 4, 1.5 stenadan bo'ladigan bo'lsa, 1 kvadrat metri 900 ming so'm naqa beryapmiz. Agarda mana stoykalarimiz 8-8 profil bo'ladigan bo'lsa, 8-8 profil bo'lib 6ga 4, 1.5lik, listlari 1.8lik bo'lib, xuddi mana shu holat bo'lib turib, faqat mana shu stoykasini o'zi almashadigan bo'lsa, 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan chiqadi. Xohlasalaring 750 ming so'mlik variantlari ham bor. Stoykalarimiz 10ga 5 bo'ladi. Profillarimiz 1.3lik, listlarimiz ham 1.3lik, 1.5lik qilib beramiz. Rossiyskiy list bo'ladi mana shu ham. Qora listdan tayyorlangan. Profillarimiz ham polni qora listdan. Endi bu darvozamiz общий puli 12 million 500 ming so'mga olib kelib o'rnatdik. 100 dollar zakalat berishgan edi. Mana xudo xohlasa joylariga o'rnatdik. Ukalari qabul qilib oldi darvozani. Endi xudo xohlasa mana qolgan pulni olamiz. Aka darvoza qulluq bo'lsin, to'ylar yaxshi kunlarga nasib qilsin. Siz ham baribir videolarimizni ko'rasiz. Darvozamiz bitta orqa holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. 70-80 santimetr, 85 santimetr ochilyapti. Mana orqa qismi, hurmatli obunachilar, darvozamizning orqasi ham juda ham idealni. Akamiz mehnat qilishyapti-ku, mana darvozalar ham chiroyli chiqdi. Mana patologlari ham kechagini kelganimizni tunika fullarini ham qotirishyapti turdi. Hammasi zo'r, mana bittada ochiladi, xudo xolasa. Sentr zamok bo'lgandan keyin bittada ochiladi darvozamiz. Mana holat. Mashinalar g'izillab kirib chiqaveradi. Darvozamizning o'zini ochiladigan qismi 3 metrdan oshiqroq bo'ldi. 3.10 ashunaqa ochiladi. Darvoza mashinamiz 1.70 mi? Bemalol kirib chiqaveradi. Bittada yopiladi tepa pastlari. Mana zamokimizni orqadan alohida qulplab qo'yadigani ham bor. Kraskalarimiz ham orqasi mokras bo'ldi.
bo'lmaymiz. Mana darvozamiz xudo xolasa. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Islom usta sizlarning xizmatlaringizda. Darvozalarimiz O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Voha tomonlari kelishilgan holda. Vodiy bo'ylab obshi dastavka qilib beramiz. Faqat voha tomonlariga xolasizlarning mana shu vodiyning narxida dastavka qilib beramiz. Xolasizlarning puli qo'shiladi, olib borib ustunovka qilib beramiz. Bugun xudo xolasa juma, jumoyam boray bo'lsa 26 kun. İşlerimiz yok olmasa bir tane like basarsınlar, komentariye göz fikirlerini kaldırırsınlar. Hürmetli abunlar, telefon rakamlarımızı sizlere ait bu dediğim bu sek 91 145 70 22. Bana şimdi nömerimizde Telegram, WhatsApp, Imo var. İnternette yani benim olan müracaat kılıyorlar. İnternette yazsaların kataloguyla taşıyabiliriz. Özlerine makul kegen darvozani tanlasalaring. Biz sizlere pulunu hisob kitob qilamiz. Eğer kelishib qoladigan bo'lsak, borib joylaringni o'lchab chiroyli qilib, shunaqangi qilib, olib kelib o'rnatib beramiz. Videolarimizda, darvozalarimizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldirsalaring, xudo xolasa keyingi videolarimizda, darvozalarimizda kamchiliklarni to'ldirib ketamiz. Ishlarimiz yo'q bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar, sog' bo'lasizlar.